Assalomu alaykum. Hammaga nima gap bolalar? Tinchsizlarsiz, tinchlar yo'qmi? Mana bu minordan adashmasam Rap Kamonga, keyin adashmasam shtobi nima aytadilar? Minorga yana arrangermi? Arranger yo'q, Lucifer bo'lgan o'sha paytida dedi. Opshiga ma'lumchi bu ham shtobi mana shu Marg'ilondan chiqib, Farg'onadan chiqib, belay shu bir-biriga dis aytilgan, o'zimizniki bo'lib, o'zimizga dis aytding degan ma'noda aytilgan. Buni eshitganman. Sizlar ham eshitgansizlar buni. Так что, adashmasam yana bir shunday yonmaymiz. Opshiga bitta yana ответ 5 yil oldingi bu. Bu yangi emas. Nima deymiz? Bitta minor ответini eshitamiz va biz boshladik. Bosh ko'tardi xalq, bosh ko'tardi men, kimlarga dalda yo'q, kimlarni dardi men, yo'q bo'ladi ortiqcha ko'p azardiman, no kasaldiman, ko'p nazardiman, da azardiman, mana asabdaman, shuni xolagamiding, shanna husabdaman, sandiqali daq qo'ya o'zini maqtaman, o'zimdan ko'chirilgan so'zlarni maqtaman, dislar bilan shahrimni qilishmoqchi edi, xorchastimni tishdim, san qatdeding beor, kimga kerak bor o'tib ketgan karvon, kimga kerak urushdan keyingi qahramon, da bu shahar garchi bo'lmasa-da London, vatanim nomiga men abadiy qo'ndim, dushmanlarim bordir odamda yaxshi yomon, doim topiladi urushdan keyingi qahramon, nechta Farg'onaga birgalashib Man bo'lsa sen yibardi ko'p dini yoptim Salavaqa ko'tlana ajrat bormadi Man takma ururinga qoyil qolmadi Mana shu haqida shtobi gapirib turadim Adashmasam shtobi man eslayman Rap Kamon nima qiluvdi O'zimizdan chiqib sen o'zimizga nima qilding desa otding degan joyi bor edi adashmasam Rap Kamon bilan Shahbozmi Naqa Rap Kamon Arranger Uji Shahboz Tobi minorga desa aytganlar i plus yana qanchadan qancha odam. Shtobi men tushunmaganim nimaga aynan minor? Nimaga aynan minor? Nima ham kreativ ham faqat minorga aytib o'tib ketdi. Da o'rtada battle tracklar bo'lyapti, lekin minor konkretni shtobi kimdir qabul qilib O'shan bilan battle track o'ynamayaptidi. Umni xotni qaranglar. Tarsat o'tib turib, ya'ni opshiga yana bitta yediryapti. Shtobi, u endi 5 yil oldingi, bu 5 yil, 6 yil oldingi narsalarni gapiryapman hozir. Gap yo'q. Tan olish kerak, oxirgi zo'r hit battle track, ya'ni battle disk deylik. Minor bilan Green 71 deki bo'ldi. Как будто как коллеги Моргенштерн ла Оксимирон да диса Ортосиода зор хит бўлган бўлса, ну Европа да, не только Ортосиода. Худди ана шундай минордики, мисол Ўзбекистонда минор билан Грин 71 дики топовий хит и нима деса бўлади. Кўчада эшитса ҳам бўладиган батл диск бўлди, батл трек. Зор чиқди лекин гап бўл. Энди худди шунга ўхшаган бошқа ҳеч кимда пака кўринмаяпти. Зор хитлардан Davom etamiz. Namus tokyanı çok hatasını keltirdim Sayın Flaslı üçün ben çastımı verdi Hakaratla geçindedim endi kanaka ayıp Şunan keyin Farhan'a kendi sattı ay Gurur boğama ayıp kimidir front oldu Sayın Bek edip yatadın şunca il oldun Çık sembollerde ahır düşünmen geçen saldım Kimidir küttüm lakin bitti özüm kaldım Vaziyat çukurlaştı borgen sarı sürülaştı Üç kişinin nakut alfalep kuvlaştı Erkeğe mantan olamak gene göre hibar Marhlon'da sana göre Bu mana şu gap agar fakt bola digen bosa Yani aytyaptiki shtobi meni men kimlardir kutdim shtobi yonini poddeshka bo'lishini lekin poddeshkani o'rniga zat berdi deya. I plus bu fakt bo'ladigan bo'lsa agar uch kishilashib quvlagan odam erkak bo'ladimi yoki bir kishi qochgan erkak bo'ladimi endi sizlarga savol. Logitski fikrlash kerak. Bu mana fikrim xolos. Kommentariyada yozib beramiz kim erkakligini. Davom etamiz.
Tuakki oqibat Aholiyla shu mana xuni mana talashasan Birinchi dislashdan ko'pini yelashasan Sanlarni ham shahar degan uyatish kerak Farg'onalisan lekin haqiqat aytish kerak Bu hamma joyda bor sandiqi ko'tarchala O'shanda biz eshitmay qoluvdik deb ajala Bu ajala naqu manga bahonala o'tmaydi ko'tarchala baribir ham ko'pligidan qo'rqmaydi Naqu manga tushunmagan narsani xato dedingsan Kimni sindirasan nimasan xudomiding Bor naqu bala bo'lsan tomoniga qo'l tengizini qo'yapsan naqu nida go'n Daqiqlarni qoraladim haqiqat aytdim kerak bo'lsa qizlar ham kelib rahmat aytdi Nimaga bu so'zlarni san o'zingga olding san cho'qinardingda o'zingdan olding Sanlarni so'zing Menga daryodan tomchi de san og'risan lekin mag'irromchi de Razborka bu so'zni to'liq talqini san qattonamlarning ruslarni xalqini O'sha yirtiq og'zing dis bilan tikiladi dis serman deganmida dis bilan sikiladi O'sha mikrofonchasi ko'ptiga tiqiladi reperman deganmida rep bilan sikiladi Ber savol davay ber savol O'zingcha mani tomonimga naqib ter zavol Davay tezda bo'l naqib pizda bo'l Tushundingmi nima bo'lsang menga puxudizda bo'l Kimi din aslida, bahor faslida Lirika tuqib yurgan lanan aslidan Fizika o'qib yurgan ladan aslida Lekin o'rnay olding kritika kasbimdan Vay suka hali mani qizlig'imga tupurdingmi o'zimni o'rnay olib ham o'zimga qarshi turding Zor suka, stilimga zor suka, ilmga zor suka, bilimi tor suka Qo'shig'imda millatimni baland maqtadim Bir-biriga patriot bitta safladi O'zinikini tarmoqchi bo'lgan flos suka Millatimni xorqimi parozini oz suka Nima sanga yetmaydi maqsadingni ayt axir atrofga qarab Vodiy zumrad shahar Sanga maslahat narro yurmandan Light dream jamiyatni qora darvozamdan Qora darvozadan zumrad shahargacha Bitta qadami yana ko'chada sahargacha Kimlarni ranjitdim yodimda haligacha Shunchalik qiyin bo'ldi deb qo'yish manigacha Bosdim man qadam qiyinchiliklar tomon O'zim uchun esimda ey kecha kech yomon Daxuya qoydanu nihuya foydanu Biologik tomonim farqi yo'q boydan Chiqdim uzun tilim eplaganim bilan Kim nida bo'lni uy kimlar xursand bilib Klassik muzikant minus minorni Nonima ketek sitta ritmi nirovni Bir bolida kurashganim faqat shahar uchun Vaqtim jalka mana lirikachi g'ar uchun Ikkita mag'ar uchun shu ham yetarli Sinish oson go'yo ayiqcha barni Boshim og'riq Mana mana shu joyda ham Yana ikkita g'ar uchun G'ar adashmasam patajikski kut bo'ladi Bu bor narsa Adashmasam bu Чтобы не факт, чтобы 100% dedimayapman adashmasam G'ar so'zini yozib beringlar, nima degani, agar tushunsalaring sizlar. Menimcha, men nasqoq bilganim 3ta harfli tok teskaris. To'g'ri tarjima qilyapman, to'g'ri tushunyapman men ham. Nima deysizlar mana? Mening fikrim bu rep kamon bilan Shahbozga aytganida adashmasam yoki da, mana shu 3ta 2ta deyapti, lekin bu yerda mening fikrimcha Marg'ilonga shu Farg'onaga dis otganlar obshistvaga deyapti. Ya'ni bu obshistva degani minorni o'ziga, ya'ni to'q o'ziga shu minor Farg'onada turib-turib ответ bergani uchun E plus minor shtobi ko'ringanda ответ berganda ham prosta haliga qanaqadir nizametni dis emasdi, konkretni hit bo'lib trekga o'xshatib dis chiqargan. Ana shuning uchun ham minor minor bo'lgan. Nom etamiz. Dile minor qara ko'r bu ikkita lirikachi insondan zo'r Bo'ldi naqo endi sizlar ham bilib olinglar Shularni muxlisi bo'lib taqansa qolinglar Так, hamma keltirib berishimizni xohlaganmidi? Xo'p. Ey rahmat top qo'ygan rapper bo'lib qolmaydi. O'sha paytda raqibimiz sanladi repda ham, realda ham itaraman deb yurgan payt edi. No biz birinchi repda xalq olishni ustunmildik. Keyin raqib Вот. Самый тупой дебил без пантовой халиги, без музыкалар uchun. Hech qachon talanting bo'lsa, agar talanting bo'lmaydigan, dumbil bo'ladigan bo'lsang, bu da. Senga tegishli shtobi naqo qilasan repga aralashib, agar realda zo'r bo'ladigan bo'lsa. Bu realda, real deylarga tashlaysan. Repda bu shtobi talantingni ko'rsatib, konkretni zo'r stilingni, o'zing yo'nalishingni, panchlaringni tayyorlaysan, minus o'tgani qilasan, she'ringni yozasan va bum! E xalq bahoyini beradi. Mana o'shanda san gelan shtobi rapper deb tam oladi xalq o'zi ko'tarib beradi shtobi bu mana bu zo'r zo'r ras repda yeb berganmiz unda realni ko'rishamiz bu yirtiq va yig'loqlarni gapi bu mani fikrim xolos shtobi agar real bo'lsa zal rep bo'lsa talant mana
Fly Studio, har xil studiyalar bor. Aranjirovka otidosini qilib chiqarib ko'rsat mahorat. Bu mening fikrim, i davom etamiz. Bilak. Ebimiz to'g'ri, dista sanlaman olib qo'yishasan, no realda men sanlarni yutaman degandan keyin gapirilgan gap. Nidagon suka, naxvaqli yetmagan narsalarga aralashasan. Oramizda qanaqa situatsiya bo'lganini tushunmasdan burning ustayapsan. Bu nidagonli basmi? Yana mana saviyasi past desan, o'zi saviya degan so'zni ham miyenga men kiritib qo'ydim shikli. Usan endi o'ylagan tomonlaringni men davno o'ylab bo'lganman. Yo o'ylamagan tomonlaringni ham o'ylab bo'lganman. Buni raqibim o'zi juda yaxshi tushunmagan. Nima qilasan raqibim menga gapirmagan gaplar gapirib. Baribir uloq bo'lganingni ko'p bo'lganing qol xolos. Keltirib beraman buni ham. Ko'tni bir-birini qilganlarda aytmaydi, ular pidara. Ko'tni ko'tlik qilganlarda aytadi. Masalan sen, bu paytda raqibimiz Farg'oningga obbon, Farg'ona kirgili anga to'lamakon deb otgan dislarga yozgan javoblarimdi. Sen hammasini eshitibsan, hammasini ko'ribsan, u chimoqqa o'xshab bekini yotavergansan. G'ururing bormi? Farg'onada kiming bor? Otang, onang, qarindosh urug'laring, yaqinlaring bormi? Yo yetimmisan? Yetim bo'lganingda ham kichik bo'lmaganda shahring uchun tura olmadingmi? Mayli xo'ysning, men shahrimni nomini oqlab chiqdim. Qo'limdan kelganini qildim. Asan ko'tga o'xshab menga atvet qilyapsan. Vot sani ko'tliging. Qanaqadir qishtimaga daxli yo, melish narsalarni olib chiqib menga maydalashyapsan. Razbor Kachenski, Razbor Muskoy, u dalbayo promsa, kitob, daftar, internet planetani любой joydan oqdi. Razborka bu to'liq so'z, razborni qisqartmasi. Menga aql o'rgatishdan oldin grammatikani o'rgan, nidagon. U pronesdan chiqib ketgan narsalar ko'lamasdan. Давай дальше. Diyorada man deganda hech kim qarshi chiqmabdi. Shu g'ururi baland distirlarda mastan dema. Voy meniki xabarim yo'q edi, bularni eshitmasdim. Eshitib atvet qilmagan rapper rapperlikka arzimabdi. Sen o'zing o'shanda qatti eding dedingmi? Voy meniki xabarim yo'q edi, bularni eshitmasdim. Men bularni eshitmasdim. Keyin 4 yil 5 yil o'tib ketgandan keyin eshitib qolganman. Ushbu postli pasharidi. Men postli pashar atvet qilmadim. Keyin hammasini bildim. Bitta Samarqanddan normalni atvet kelgan ekan. Shu narsalar tushunmasdan menga karillayapsan. Bu ham sani bitta nidagonliging. Hamma tushungan, bitta sen tushunmagansan, g'alati emasmi? Davay dalshi. Endi siz svezdasiz. Bilmay o'zi nima shu mavzuga yopishib olding? Bu telefonda gaplashilgan razgovor edi. Shuni studiyaga borib zaps qilib chiqarib olding. Nima bo'pti? Sanlarga o'xshab o'ylab topilgan bachkana razgovor qilganimiz yo'q. Mana shu gapam, nasqolka pravilno bu o'ylaysizlar sizlar, mana aynan siz ikkolaring gaplashyapsizlar-da, diskit qo'rilyapti. Men bu hozir deman, bu panchni, misol panch deb hisoblasak, mana shunaqangi stilistikani birinchi marta eshitishim emas. Detaytelik 3-4 marta eshitganman shu bu distemada. Hali ularni ham chiqaraman. Paytida nima bo'lmagan bular, deylik, topovi hit dis bo'lmagani, lekin boshqa bolalar ham bor, shtobi mana shunaqangi qilib turib, masalan telefonda gaplashib olingan, shtobi sen manetda noto'g'ri gapirgansan, men manetda uzr so'rayman degan joyini kesib tashlanadi. И у odamdan uzr so'rab oladi. Tipa, men uzr, sendan mana unaqa joyda xato gapiribman turib, sen ham uzr so'ramanda, mana joyda xato gapirgansan. Bu odam uzr degan joyini kestirib, tapet qo'yib yubordi, mana mendan kechirim so'rab yuribsan degan. Tipa, mana shunaqa narsalarni podstavalarni disi bor. Unaqasini men eshitganman, to'g'risi. Davom etamiz. Qanchalik to'g'ri? Nima deb o'ylaysizlar, bu erkakchilik shunaqa gap sizga to'g'ri keladimi, yo'qmi? Aynan shu bu battle dis uchun yoki bu punch hisobida o'tib ketsa bo'ladimi? Birovni gapirishini gapirasan, o'zingni gapirishingga qara, gandon. Ultimatum bas, ultimatum deyiladi. Navoiyimga baho ber, ma'noyimga baho ber. Nol naqo baho. Ijrosiga baho bermamish. O'zing ham tushunib turibsan texnika ahvolini. 5 minut, 6 minutdan 11 minutga aralabsan. Lekin bitta kupletimiz sifatiga yetmabdi. Minusini ahvolini qarana, shunaqa ham sayoz minus bo'ladimi? Yana mendagi arganni gapirasan. Alam qilyaptimi, naqo xo'y terasan mendagi akkordlarni. O'zi stilingni ham mendan o'g'irlashga harakat qilgansan. Davay naqo endi minus topib, sana menga o'xshab gapir naqo. O'xiras tupa. Haliyam shubham bormi menda? Давай дальше.
Bunaqa texnikam bilan nimaga erishmoqchi bo'lding, men tushunmadim. So'zlar tiniq ayta olmasang, ritmga tusha olmasang, notaga tusha olmasang, shuncha aybing bo'lib turib, samanga bas kelasanmi? Ha, seni yanchib tashagani menga oddiy ritm, oddiy xetam yetarli. Qara. A, chunki men uchun muhim ritm, klassika koloritim, rep san uchun bu chala qatorlar uchalar ritm. O, tip optimist, yo'qolsin pessimist. Eslab qol nafsingda doim pessimist. Da, mana realistman nima qildi ma'lam, buni bildi vodiy shahar rayon mahallam. San bo'lsa qali ham shu mavzulardanmasan. Ey, mana senga yangi mavzu. Yes, yeah. A, bu degani sana mana men yana yoraman. Senga to'boraman, jaldo boraman. Ko'raman endi mendan tugatish so'raman. Seni mexanizmini repdan chiqarib yuboraman. Senga qarshi avangard falsafa metafora. Yordam beraman endi hatto abrakadabra metafora kuchini ko'r. Davay kuchanib ko'r. Давай на макоратини курсат кана бол. Бала бол кана бол, купетме сана бол, Эверест не гара люпу чоги пана бол. Чеген заматма оллама ди рахматма кёре не мана сана я каш караматма. Сомагама ди юрегинге вахима дисларым сана я кара болдинге ракибларыма эсладым. Эсладым, эсладым, ятма гереге тезладым. Сана не эмулада фаркини чота сезмадым. Тезмадым мухаббатым оллама да манчинда юрегимда кёра гурурумга көпрок ачындым. Янчылдым гурурумга манымча бу бир умурга бар мана тақос нима хич канака кумирге. Юмурга берилмадым, лирикага ботмадым, санга оқшаб бўздим томонимга тошотмадым. Шошмадым хулас da toqatim toq bo'lsa da shuning uchun ijodim yuqori tomon o'sadi. Bornaqa tekstimni ko'chirma mandan. Bornaqa qofiyani ko'chirma mandan. Bornaqa stilimni ko'chirma mandan. Bornaqa ma'nosini ko'chirma mandan. Bornaqa tekstimni ko'chirma mandan. Bornaqa qofiyani ko'chirma mandan. Bornaqa stilimni ko'chirma mandan. Bornaqa ma'nosini ko'chirma mandan. Ko'chirma mandan. Bornaqa qofiyani ko'chirma mandan. Bornaqa stilimni ko'chirma mandan. Bornaqa ma'nosini ko'chirma mandan. Bornaqa tekstimni ko'chirma mandan. Yorqin jamiyat. Shunday qilib, mana buni aytib beraman. Minor mana ответ. Adashmasam bu men nasqolki to'g'ri tushungan bo'lsam agar, rap kamonga ответ deb hisobladim. Chunki rap kamonni dislari bilan jo ответiga juda sahpadeni kelyapti. Yana bilmadim. I shahbozniki yo shahbozmi, arrangermi? Shu ikkovdan bittasi degan o'ch. Mana shunga juda to'g'ri kelyapti. Mana shuning uchun men shunday hisoblayapman, xolos. Men to'g'ri hisoblayapmanmi, yo'qmi? Shunday sizlar endi azaldan kakmanga o'xshab eshitib kelgansizlar. Nima deb o'ylashlaringni kommentariyaga yozib qo'yasizlar degan umiddaman. Nima deymiz? Men to'g'risi gap bo'lishi mumkin emas. Yana bitta videoga harakat qilyapman. Ya mana buni oxirigacha ko'rdingizmi yo'qmi bilmayman. Ko'rgan bo'lsangiz, demak, sizdan iltimos qilardim. Hozir aytayapman-ku deydi. Ana borsin 18-chi daqiqalar atrofidagi deydi. Yoki 17-18 atrofida deylik. 18 deb yozib qo'ying. Faqat iltimos, 18 deb yozib qo'ying. Men sizni obязательно screenshot qilib olaman. Bizatilni yoki 18 19 shuni atrofida qaysidir minutlarda bo'lsangiz. Jonlaring sog' bo'lsin. Hammalaringga omad. Yoqsa huzur, yoqmasa uzr. Keyingi videolarda ko'rishguncha sog' bo'lasizlar.